ichki ishlar tizimini xalq manfaatlariga xizmat qiladigan tuzilmaga aylantirish maqsadida bugun yurtimizda soha vakillariga barcha shart-sharoitlar yaratilmoqda. Tizimdagi eng muhim yo'nalishlardan biri bo'lgan migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlari faoliyatida ham xodimlar uchun barcha qulayliklarga ega bo'lgan zamonaviy turdagi moddiy texnik bazaga ega binolar foydalanishga topshirilayotgani sohaga berilayotgan e'tibor namunasidir. Bundan ruhlangan tizim xodimlari ham o'z vazifalarini sidqi dildan ado etib, aholiga sifatli xizmat ko'rsatmoqda. Ulardan biri Farhod Abduxoliqovdir. Dastlabki faoliyatini Sayxunobod tumani ichki ishlar bo'limi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmasida boshlagan qahramonimiz o'tgan davr mobaynida turli lavozimlarda o'z xizmat vazifasini bajarib keldi. O'zining namunaviy xulqi va tirishqoqligi sababli kasbdoshlari orasida yuksak hurmatga ega bo'lib kelayotgan Farhod Abduxoliqov hozirda Sirdaryo tumani ichki ishlar boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmasi boshlig'i lavozimida faoliyat olib bormoqda. Sirdaryo tuman ichki ishlar boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi ikkita hududga bo'linib xizmat ko'rsatadi fuqarolarga. Ya'niki Sirdaryo tuman 2-sonli ichki ishlar bo'limi mavjud bo'lib, u Sirdaryo tuman hududida joylashgan Baxt shahrida xizmat ko'rsatadi. Ya'ni u yerda ham xuddi shunday Sirdaryo tumanidagidek xorijga chiqish pasporti va fuqarolarga identifikatsiya ID kartalari hamda xorijdan kelgan chet el fuqarolari va fuqarolik bo'lmagan shaxslarni vaqtincha va doimiy ro'yxatga qo'yish masalalari bo'yicha shug'ullanadi. U yerda shtat birliklari to'liq jamlangan. Kun davomida, ya'ni ish vaqti belgilangan vaqtgacha 100 ga yaqin fuqarolarni talabnomalari shakllantirilib, har birta talabnoma shakllantirilgandan keyin kamida 2 soatda xorijga chiqish pasporti hamda ID karta rasmiylashtirish belgilangan tartibda olib borilmoqda. Fuqarolar bilan doimiy to'g'ridan-to'g'ri muloqotga kirishadigan kasbda faoliyat olib borishiga qaramasdan, o'zining fidoiyligi bilan o'z xizmat vazifasini sidqi dildan bajarib kelmoqda. Bundan esa fuqarolar ham mamnun. Bugun men xorijga chiqish pasportining masalasida keluvdim. Xodimlar menga juda iliq muomalada bo'lib, hamma kerakli xizmatlarni qilib, juda xursand bo'ldim ularning xizmatidan. Mana men 10 yil oldin pasportimni almashtirganimda bu yerda juda og'ir nima edi. Shunchalik odam ko'p, uning ustiga navbatda turish, hujjatlarni to'ldirish juda qiyin edi. Bir oy deganda kamida pasportga ega bo'lardik. Hozir lekin juda katta o'zgarish bor. Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish sohasida davlat xizmatlarini ko'rsatishning shaffofligini ta'minlash, shu bilan birga aholini ushbu tizimdagi yangiliklar bilan uzluksiz tanishtirib borish maqsadida qahramonimiz xorijdan kelgan fuqarolar bilan hamda ta'lim maskanlarida ham huquqiy targ'ibot ishlarini amalga oshirib kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 22 sentyabrdagi PF 60-65 sonli, ya'ni O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga identifikatsion ID kartalarini rasmiylashtirish tartibini tuman hududidagi barcha maktablarda targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Ya'niki 16 yoshga to'lib birinchi marta identifikatsiya ID kartasini olish tartibi va voyaga yetmaganlarga xorijga chiqish pasportini rasmiylashtirish tartibi, ID karta rasmiylashtirishda qanday hujjatlar taqdim qilinishi kerakligi, barcha shu ID karta rasmiylashtirish uchun tartib tamoyillar voyaga yetmagan va maktab o'quvchilariga to'liq tushunchalar berib kelinmoqda. Farhod Abduxoliqovning erishayotgan yutuqlari samarali faoliyatida oilasining o'rni katta. Chunki tinch va ko'ngli xotirjam insonlarninggina ishida unum bo'ladi. Kasbi taqozosi ila ko'p vaqtini ishda o'tkazishiga qaramasdan, uning ota-onasi farzandining ichki ishlar xodimidek sharafli kasbda faoliyat yuritayotganidan doimo g'urur hissini tuyadi. Bolam faqat o'zi yugurdi. Dokumentga ham o'qishni bitirib ham
Litseylerde hem okudu. İçkişlerde işler özü de bağırdı. Armiyaya bağırıp gelip geldiği okuşa kırdı. Mektepini ala bakalarına bitirgen özü. 4 yıl okup akademiyen okudu bir yıl. Yaşlıgiden üye gramıtayım geleydi. Bayağı etmekse maktavlarım bulardı. Şu, okutucular tarafından. Gülistan'da işleyende fahri yarlıklar gelip başlığın özü. Otasiga topshirib ketdi. Boshqa sohalarga qiziqqani yo'q hisob. Doim shunday davlat ishida xizmat qiladigan yaxshi insonlar bo'lib yursin. Qatti xursand bo'ldik, onasi qancha xursand bo'ldi. Ota-ona qancha shu bolalarning rahmatini eshitsa, shunchalik xursand bo'ladi. Bolalarimni barisidan ham xursandman. Xalq uchun munosib fidokorona xizmat qilayotgan Farhod Abduxoliqov faoliyati tizimdagi barcha yosh xodimlar uchun o'rnakdir.